Ukrainadagi so'nggi vaziyat. Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, MDH davlatlari va Yevropaning turli nufuzli ta'lim dargohlarida tahsil olishni istaysizmi? Rus universitet bilan bu juda oson. Mutaxassislik tanlash, hujjatlarni to'plash, imtihon topshirishingizda Rus universitet sizga ko'maklashadi. Talaba bo'lish orzuing biz bilan ushaladi. Telefon 99 544 56 56. Mo'ljal Darital savdo markazi ro'parasi. Dmitriy Medvedev don shartnomasini bekor qilish bilan tahdid qildi. Rossiyaning sobiq rahbari Dmitriy Medvedev katta yettilik davlatlari Rossiyaga har qanday mahsulot eksportiga keng ko'lamli cheklovlar qo'llasa, don kelishuv buzilishini aytdi. AQSh BMT xavfsizlik kengashiga Sergey Lavrov bilan birga kelgan rossiyalik jurnalistlarga viza bermadi. Rossiya diplomatik delegatsiyasi Nyu-Yorkka rus ommaviy axborot vositalari vakillarisiz uchib ketdi. Ukraina armiyasining qarshi hujumi taxminan bir oydan keyin boshlanadi. Chunki yomg'irli ob-havo frontdagi faol operatsiyalarga to'sqinlik qilmoqda. Estoniya mudofaa vaziri Hanno Pevkur. Kipr, Buyuk Britaniya va AQSh talabiga binoan rossiyalik oligarxlarga sanksiyalarni chetlab o'tishda yordam berganlikda gumon qilingan kompaniyalar va shaxslarning hisoblarini blokladi. Bir guruh qurollangan shaxslar Istanbuldagi Erdo'g'on partiyasining ofisiga hujum qildi. Ular voqea joyidan qochishga muvaffaq bo'lishdi. Politsiya ma'lumotlariga ko'ra, hech kim jabrlanmagan. Voqea yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Xitoyning Fransiyadagi elchisi Qrimni Rossiyaga tegishli ekanligini ta'kidladi. Lu Shaye sobiq ittifoq davlatlarining suverenitetini shubha ostiga olib, Qrimning Rossiya hududi ekanligini ta'kidladi. Uning so'zlariga ko'ra, sobiq Sovet tarkibida bo'lgan mamlakatlar haqiqiy maqomga ega emas. Ukraina qurolli kuchlari hozirgidan 10 barobar ko'proq qurollarga muhtoj. Bu haqida Ukraina tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Andrey Melnik ma'lum qildi. Ukrainaga bu yil Rossiya agressiyasiga chek qo'yish uchun 10 barobar ko'proq qurol kerak. Shu bois hamkorlarimizni barcha sun'iy qizil chiziqlardan o'tib, Ukrainaga qurol yetkazib berish uchun yalpi ichki mahsulotning 1%ni ajratishga chaqiramiz deb yozadi Melnik o'zining Twitter sahifasida. Hindiston ehtimoliy sanksiyalar tufayli Rossiyaga qurol-yarog' uchun to'lov qila olmaydi. Shu sabab Rossiyaning Hindistonga harbiy ta'minot to'xtatildi. Bloomberg nashri. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, qurol yetkazib berish taxminan 1 yil oldin to'xtatilgan va bu ikki mamlakat hali ham AQSh sanksiyalarini buzmaydigan to'lov mexanizmini topa olmayotganini bildiradi. Gap allaqachon yetkazib berilgan 2 milliard dollarlik qurol-yarog' uchun to'lovlar va Hindiston tomonidan ehtiyot qismlar sotib olish uchun 10 milliard dollarlik Rossiya krediti. Shuningdek, hali yetkazib berilmagan S-400 raketaga qarshi mudofaa tizimining 2 ta akkumulyator haqida bormoqda. Rossiya Hindistonning eng yirik qurol yetkazib beruvchisi deya qo'shimcha qildi Bloomberg nashri. Rossiyaliklar butun yoz bo'yi raketa jamg'arib, yana Ukraina energetika tizimiga zarba berishga harakat qilib ko'radi. Energetikani tadqiq etish markazi direktori Aleksandr Harshenko. Yevropa Ittifoqi Rossiyaga qarshi sanksiyalarning 11-chi paket doirasida bir qator tovarlarning Rossiya hududidan tranzitini taqiqlashni rejalashtirmoqda. Bloomberg nashri. AQSh Eronning harbiy yutuqlaridan xavotirda. AQSh hukumati Erondagi harbiy o'zgarishlardan xavotir bildirganidan so'ng AQSh davlat kotibi Antony Blinken Washington Eronning harbiy dasturlari va mudofaa ta'minot tarmoqlariga putur yetkazmoqchi ekanini aytdi. Blinken Eronning dronlar dasturiga qarshi yangi sanksiyalar joriy etishini izohlar ekan shunday dedi. Qo'shma Shtatlar Eronning harbiy dasturlari va uni xarid tarmoqlarini buzish uchun chora ko'rishga qat'iy sodiqdir dedi. Vladimir Zelenskiy 11-12 iyul kunlari bo'lib o'tadigan NATO sammitida ishtirok etadi, deya xabar qildi NATO bosh kotibi. G'arb Zelenskiydan norozi, amerikalik jurnalist. Jurnalistning so'zlariga ko'ra, amerikaliklar Ukraina rahbariga korrupsiyaga aloqador 35 nafar amaldor ro'yxatini bergan. Zelenskiyga yetkazmoqchi bo'lgan asosiy g'oya shu edi. Amerika amaldorlari va generallari sizdan qattiq g'azablanishmoqda. Chunki siz juda ko'p cho'ntakka urasiz. Qolganlardan ko'ra ko'proq olasiz deydi ushbu jurnalist. U yerda korrupsiya shunchaki dahshatli, ya'ni Ukrainada doim shunday bo'lgan. Vaziyat o'zgarmaydi deydi ushbu jurnalist.
Tayvandagi tahminiy urush jahon savdosining 40% buzadi, deydi mahalliy tashqi ishlar vazirligi rahbari. Bundan tashqari, orolda mikroskemalar umumiy sonining 60% va zamonaviy yarim o'tkazgichlarning 90% ishlab chiqariladi. Ruslar Uglidarga bosimni kamaytirdi, ammo Adivka va Marinka yo'nalishi juda qiyinligicha qolmoqda, dedi Tog'rit mudofaa vazirligi. Uning so'zlariga ko'ra, o'tgan kun davomida Ukraina qurolli kuchlari Marinka va Adivka hududlarida 24 ta hujumlarni qaytargan. O'q otish kechayu kunduz to'xtamaydi. Marinkada jinoyatchilar paydo bo'ldi. Ular hujumlardan chalg'imaslik uchun yaradorlarni jang maydonidan evakuatsiya qilishmayapti, deya qo'shimcha qildi matbuot kotibi.